Assalomu alaykum, o'rtoqlar, va nihoyat man o'sha metroda qiz topdim. Yana videoga olyapsizmi? Olsam maylimi? Qabul. Gullar sizga. Rahmat. O'sha kuni xafa bo'lib qolmadingizmi? Xafa bo'ldim, noqulay vaziyatga tushdimda. Oldin videolarga tushmaganman, birinchi marta bunaqa bo'ldi. O'sha kuni metroda ko'rdim и man, qanday tushuntirsam, yoqtirib qolib, man просто sizni videoga olib и joyladim и нормальный просмотр oldi u video ham. И keyin kommentariyada yozishdi manga, bir biringlarga mos ekansizlar deb. Man sizga o'zi ko'rishimdan maqsad ham shu, video olish taklifini bersam, nima deysiz? Bilmadim, videoga tushib yurmaganman oldin. Endi tushasiz. Mayli, o'ylab ko'raman. O'ylab ko'rar ekanlar. Nima deysizlar, videoga tushaylikmi, yo'qmi? Nima deysizlar?